Strobazada judayam bir katta aksiya bo'lyapti ekan. Assalomu alaykum, Strobazani aziz obunachilari. Ko'rishinglar mumkin, shu pastda terilib turgan PVH panellarimiz hammasi narxi hozir Abdulaziz akam bizga tanishtirib o'tadi. Ro'za Ramazon oyi bilan скидка qilishib olibdi. Assalomu alaykum, Abdulaziz aka. Assalomu alaykum, aka. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Charchamasdan ishlar Rahmat. bo'lyaptimi? Aka, eshitishim bo'yicha PVH panellarni ro'za Ramazon oyi bilan qadrli obunachilarimizga скидка qilib yuboribsizlar. Narxlari, размер lari и qayerlarga ishlatilishini, hamma yo'g'ini aksiya shartlari bilan tanishtirib o'tsangiz. Albatta, aka. PVH panellarimizni deyarli barcha размер larni, barcha расцветка larni скидка ga qo'yib yuborganmiz. Bir hafta qoldi bu скидка tugashiga. Videoda Ramazonni boshida qo'yganmiz. Bu videoda yana oxirida obunachilarimizga bir qator ta'kidlab qo'yish Ta'kidlab qo'yish maqsadida video qilyapmiz. Munosabatida yana bitta video qilyapmiz. Xo'p, endi размер laridan boshlasak, birinchi olib, 1,20 ga 244 ligi ikki xili bor. 1,20 ga 244 ligi, 1,20 ga 280 ligi bor, aka. Hamma ko'rgan расцветка larni 240 ligi, 280 ligi bor. 30 xilga yaqin расцветка si bor. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, 240 ligi 240 ming so'm bo'ladi, 280 ligi 280 ming so'm. Bemalol bozordan solishtirib narxlarni kela olasizlar. Judayam arzon qilib yuboribsizlar, aka, narxlarni lekin. Bemalol bu yoqda расцветка lari, bu yoqda расцветка lari juda ham ko'p. Ko'rishinglar mumkin. Adashmasam, bu yerda hamma расцветка si yo'q, a? Hozircha bu yerda ana shu 10-15 xilni qo'yib qo'yganmiz. Bemalol bazamizga kelib turib, manzilimiz Andijon shahar, Soy Mazzavodni ichida. Kelib turib, xohlagan rangini tanlab ketsa bo'ladi. 30 xilga yaqin расцветка si bor. Hozir bu yerda bir 15 xilcha turibdi. Ko'rishinglar mumkin, obunachilar. Bularni Hamma mana расцветка lari yo'q ekan. Qayerga ishlatish degan savollarga. Xo'p, bular birinchidan Chidamli ekan, ancha. Chidamli, egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi. Xo'p, bularni qayerga ishlatsak bo'ladi? Uyingizni TV zonaga ishlatsangiz juda ham chiroyli turadi. Ikki chekkasiga taralar bilan qo'yib, taralarni ham ko'rsatamiz, xudo xohlasa, keyingi videolarda. Taralari bilan TV zonaga juda ham chiroyli turadi. Hammomlarga ishlatsa bo'ladi. Hammomga ham O'tga, ishlatsa suvga bo'ladi. Chidamli bo'ladi, aka, O'tga, bu? Suvga chidamli bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, obunachilar. Ramazon oyi bilan скидка qilishib yuboribdi. Kelib xohlaganlar tanlab xarid qilsanglar bo'laverar ekan. Stroybaza doimo номер один. Shartini ham aytib o'tsak, aka, oxirida aytib o'tamiz. Bizga keladi, Instagram va YouTube sahifamizga ko'rsatadi, подписка bosganini ko'rsatsa bo'ldi. Shunda Tushunarli. скидка da berib yuboramiz. Tushunarli. Eshitdinglar, aziz obunachilar. И keyin yana bitta yangilik qildinglar. Halol muddatli to'lovga ham xarid qilsa bo'laveradi. Albatta, xuddi shu narxda halol muddatli to'lovga 3 oydan 24 oygacha chiqarib beramiz. Ko'rishinglar Foizsiz. obunachilar. Qayerda bor bunaqa qurilish mahsulotlarini ham halol muddatli to'lovga, ham arzon narxlarda sotadigan? Vodiydagi eng оптом baza va birinchi o'rinda turgan baza shu yer bo'ladi. Pastki nomerlarga murojaat qilib, чёткий narxlarda xarid qilishinglar mumkin.